Hurmatli kuzatuvchilar, Maqom restoranida ITS kompaniyasining yakunlangan xizmatlarini ko'rsatib o'taman. Biz restoranning talabiga ko'ra undan qishki mavsumlarda ham foydalanish uchun atrofini kupe sistemasiga moslashgan surmali oynalarimiz bilan odatladik. Restoranga o'zgacha chiroy bag'ishlab turgan tentli pergolamiz har qanday ob-havo mavsumlariga moslashuvchan.